Ustoz, chidang. Bo'ldi, yetarli bo'lishi kerak. Lekin chap ko'z yetarlicha shishmagan. To'xta! Siz hozir kulyapsizmi? Ustoz azob cheksa, shogird kulishga jur'at qilmaydi. Men bundan-da ko'proq azobdaman. Rostdanmi? Men yolg'on gapirmayman, osmon ham bunga guvoh. Mayli, mayli, yetar. Biroz ko'payib ketmadimi? Nima? Hech narsa. Malham suramiz, keyin davom etamiz. Ustoz, siz buyuk ishlar qilyapsiz. Bu